Qarindoshlar, sizlar uchun bobomdan qolgan muqaddas ildiz, buvimning duosidan ko'kargan chaman, amaki, tog'ajon, xola va amma, siz borsizki dunyoda mag'rur yashayman. Amakim ko'zida otamni ko'rdim, xolamning mehrida onamni ko'rdim, ammamning qadridan issiq so'zidan tog'amning yuzida o'zimni ko'rdim. Qon tortar ekanda qondoshlarim, sizlarni sog'indim qarindoshlarim. Qalbimdan shu gapni aytaman sizga, keling bugun yig'laylik qarindoshlarim. Sizlarni sog'indim qarindoshlarim.